1000 dollarga 555. Tur yarim 1000 dollarga do'stlar, Fengon 508 modellarini rostdan ham Alvardan aka avtosalonga olib kelsa bo'ladimi? Xush kelibsiz. Bizada endi Range Rover Ducati'ni 4000 ga olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Xo'p. Atigi 3 litr yoqilg'i sarflaydigan generatorli plug-in gibrid Fengonni 4.5 ga olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Toshkentda shunaqa qora mashinalar bosib ketdi, ko'z charchadi. Ne yapıştı Svetko utadığın davrı keldi oke. Xullas, obunachilar juda ham ko'p so'raysizlar. Azxo, rostdan ham olib chiqib ketsa bo'ladimi degan insonlar uchun mana Almardon aka salonda mashinani ko'rasizlar. Sotuvda tayyor, o'ziga xos tepalari qora qilingan, xuddi Range uslubida ishlab chiqargan avtomobilni hozir klient olib ketyaptilar. Xullas, bu avtomobillar do'stlar oldin 33000, 34000, 36000 dollargacha sotilgan. Albatta, shunaqa narxda bo'lgan. Hozir bahor endi aksiyalar bizning avtosalonda har kuni aksiya. O'shani hisobga olib narxini 25000 qilib qo'yganmiz aka. 25000 dollarga agar mashinani oylik daxodlaringiz bo'lsa 15% ga qilib beramiz o'sha 4000 ga. Xo'p. A buni 4.5 ga. Agar yo'q, menda bitta pasportga qilib beringlar, mashina nomimga chiqsin degan mijozlar ham bor-ku. O'shalarga 25% hal qilib beramiz aka. Mashina sotuvda tayyor. Pulni to'lab 1 oy, 2 oy, 3 oylab kutmaysizlar, sirasi. Endi bu avtomobilni rasvetkalari ham bor, ha, aka. Rasvetka qora, oq, o'ziga xos, mana shunaqa svetidan ham kelgan. Xullas, akalar qanchada olib ketsa bo'ladi, aka? Aka, premierni bir kun, 4-5 soatgacha cho'ziladi. Naqd bo'lsa 1 soat, 2 soatda hal qilib yuboramiz. Naqd bo'lsa 1 soat, 2 soatda o'zida xarid qilib chiqsangiz bo'ladi. Endi salonlari ham boshqacha, akalar ko'rayotganingizdek, orqalari ham yo'g'i. Mushli avtomobil. Off savdo internet magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Melaksidil semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombas 900 rubldan qilib yuborganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib yuborganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherni babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Xo'p, aka naqdga bo'lsa nechta pul qilib berasiz? Naqdga bo'lsa 211 million 250 ming so'm. So'mda qabul qilamiz, aka. Men bu mashinani esa 381 million qim narxini belgilab qo'yganmiz. 381 million so'm. 1200 km poli black, poli zapravka bilan yursanglar bo'ladi. Qanaqa mashina? Plug-in Fengon 508. Ko'rasizlarmi, aka? Oppali. Lekin dizayni ham aka, o'ta boshqacha. Qarang, bu narsaga avtomobilga qancha garantiyasi bor? 3 yil 5 tunga ham, Fengonga ham 3 yil yoki 100 ming kilometr rasman kafolat beramiz. Motor, korobka, elektrosistemasiga. Bu elektromobilmi, gibridmi? Bu plug-in. Plug-in. Plug-in, ya'ni tokka ham qo'yiladi. Tok tuzda 100 km toza yuraveradi. Agar 60 ta benzin quysanglar 60 ta ketadigan baki bor. 1000 km. 1000 plus 100 shu atrofda yuradi. 1000 plus 100. Da, oke. Xuddi shunaqa. Bu avtomobilga balon qo'yib o'tirishingiz shart emas. O'zi zavodskiy yumshoq balonda bo'ladi. Orqa dizaynlarni ham mana endi e'tibor berishingiz mumkin boshqacha. BMW'dan olingan, aka. BMW'dan olingan motori Yaponiya brendi Nissan bor, o'sha bilan sammesni ishlab chiqargan. Zuborka Xitoy, yuragi asosiy qismi uniki nemetski Volkswagen, buniki Nissan. Nissan. Xo'p, do'stlar. Bestun Honda avtosalonini barchani juda yaxshi tanisizlar. Metro Sergeli, metro 2-chi bekat kelasizlar, mana shu katta dizayni. Bemalol kelib ko'rib xarid qilib olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Endi bu modelni mana ko'rishingiz mumkin salonlari. Oke, faqat bir xil rangmi yoki boshqacha ranglari ham? Salonning ichi bir xil bo'ladi, faqat kuzov rangi qora, oq, mana shunaqa neobichni svetda kelyapti. Kuzovi boshqacha ranglarda keladi. Xo'p, 5 kun choy do'st, bor do'stlar. I, mana shu ruldagi belgi nima belgisi oke mana shu? Mana 9 tali mo'ke. Plug-in gibridga o'ziga xos emblema tarzda mana shu belgi tanlangan oke. Ha, bu o'zini brend. Tarixi o'zini, tarixini tushuntirib beramiz kelgan payt. Xo'p bo'ladi, mana salonlari i joystiklari ham boshqacha do'stlar ko'rayotganingizdek. Zo'r, lekin menga yo'qdi. Oke. Mana shu plug-in gibridni motorini bir ko'rib yuboramizmi, oke? Nima deysiz? Ochib yordingizmi, oke? Ochib yordim, ha. Ot kuchi nechta bo'ladi? Oke, bularda ot kuchi
182 ta ot kuchi bor. Xo'p. 2 marta tortdim menmi yoki 1 marta? Men bittiga tegib qoldim-ku. Yana bitta tortib olasizmi aka? 180 ta ot kuchi. Xo'p, bakovlarda ham 360 gradislik kameralar bor. Akalar shunisini nima qilib aytiruvdim-da? Bo'ldi. Xo'p. Bo'ldi, aka. Mana, üstü yopiq, Euro 6. Polistik zashniklari bo'ladi. Zashniklari bo'ladi, aka. Xo'p, ustalari bor, servisi, zapchasi, glavnisi bor. Eng muhimi zapchasidan muammosi yo'q. Zapchasidan muammo yo'q. Kevraslar mashina tayyor, aka. Xullas, aka shuni motorlarni ham bitta ko'rib olsak bo'ladi. Mana nima? Aha. Beston T55 modeli ko'pchiligi juda ham yo'qdi, do'stlar. Yumshoqligichi, Alimardonaki Tracker Malibu'lardan yumshoq, aka. Seriyozmi? Seriyozmi? Test drive bor, aka. Test drive bor. Ha, test drive qo'yamiz. Mana bu. Xo'p, nemetski motor yotibdi. Nemetski, aka. Bir 6 turbina va? 1.5 turbina 170 ta ot kuchiga ega. 1.5 turbina 170 ta ot kuchiga ega. Lekin mashina chotki. Tepasi spesialni qoramiyo? Qora qilingan Range uslubida, aka. Etdi-ku videoni boshla. Range'ning ukasi Toshkentda endi oq qora rang juda ko'payib ketdi, to'g'risi. Bunaqa rangga ham o'tish kerak. Yangicha ranglarga. Yangicha ranglarga o'tish kerak, aka. Xo'p, aka buni Premierni o'zaro nasiy savdoga ham xarid qilsa bo'ladi. Nasiy savdo, aka, 10% bilan halol nasiy savdo bo'ladi через микролизинг kompaniyasi orqali. Zalog evaziga. Agar bitta pasportga bo'ladigan bo'lsa, boshlang'ich 40% to'laysizlar, uni ham hal qilib beramiz. Agar mashina nomimga chiqsin, chunki микролизинг orqali bo'lgandan keyin mashina to'g'ridan-to'g'ri nomlariga chiqmaydi, yashil raqamda yuradi. Agar yo'q, bizani nomimizga chiqishni qilib beringlar, shunaqa yo'lda qilib beringlar deganlarga avtokredit 15% boshlang'ich to'lov, oylik daxot, agar bitta pasport bo'lsa 25% bilan hal qoramiz inshaalloh. 25% bilan hal qilsa bo'ladi. Oylik to'lovlari qanchadan tushishi mumkin? Oylik to'lovlarimi? Oylik to'lovlari endi bizaga murojaat qilgan payti grafikimiz bor, kompyuterda o'sha orqali tekshirib beramiz, sug'urtalari hammasi hisoblanadi, aka. Eng ma'qulu akalar salonga bitta kelib turib avtomobilni ko'rib, minib ko'rib, ana undan keyin pul sanashini. Olishdan oldin minib ko'ringlar, haqiqatdan mashinani minib ko'rish kerak, aka. Xullas, bu yerda boshqa modellar ham juda ham ko'p, do'stlar. Ko'rayotganingizdek, nimasi bo'ladi? Mana iCar, har xil elektromobillarimiz ham kelgan, aka. Xullas, bularni ham narxi tushib qolmadimi, aka? Narxlari aksiyada, aka. Narx to'lasalar 35 mingga beramiz mana. 35 ming dollarga. Mana shu oq svetidan 35 ming to'laysizlar, olib chiqib ketaveradilar. Bu premium class. AVD variantmi, aka? FVD, aka. FVD-sa? FVD. Akalar, bu FVD variant faqat oldi tortadi xolos. Bu FVD oldi tortadi. AVD-da polni prior to'rtalasi. Unaqasi ham bor, aka. Xo'p, bo'ladi. Akalar, bemalol kelib, avtosalonga tashrif buyurib, xarid qilib chiqib ketsangiz bo'ladi. Alvardon aka, har doim sizga ma'lumot berish uchun kattakon rahmat. Aloqaga chiqing. Charchamanglar, sizlarni kutib qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, musofir yurtda yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz uchun bir yangilik. Endi musofir yurtda yurib ham o'z yaqinlaringizni, ota-onangiz, opa-singlingiz, aka-ukangiz yoki bo'lmasa sevgan insoningizni tug'ilgan kun yoki bo'lmasa qanaqadir bayramlar bilan tabriklamoqchi bo'lsangiz, ekranda chiqqan raqamga qo'ng'iroq qiling yoki bo'lmasa Telegramdan bog'lanishingiz mumkin. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyati bo'yicha dastlabki xizmatlarimiz bor. Uyingizgacha borib, chiroyli qilib, bitoris yigitlarimiz bilan tabriklab kelib, videoga olib, sizga jo'natib yuboramiz.